Qatarga borish qiyin deb kim aytdi? Aslo unday emas, unuting. Qatar yaqin sharqdagi kichik, ammo dinamik rivojlanib borayotgan mamlakat. An'ana va zamonaviylikning o'ziga xos aralashmasidir. Qatarga tashrif buyurish uchun 5ta jiddiy sabab. 1. Zamonaviy arxitektura va osmonopar binolar. Qatar o'zining ta'sirchan zamonaviy arxitekturasi bilan mashhur bo'lib, Burj Qatar, Doha minorasi, Espire minorasi kabi minoralari bilan amirliklar bilan bemalol raqobatlasha oladi. 2. Madaniy meros va muzeylar. Zamonaviy dunyoqarashga qaramay, Qatar o'zining madaniy merosi bilan chambarchas bog'liq. Qatar Milliy muzeyi va Islom san'ati muzeyi mamlakat tarixi, Islom madaniyati haqida tushuncha bera oladi. 3. Dizayner butiklaridan tortib, an'anaviy arab suvenir do'konlari sizga premium xarid qilish imkoniyatini taklif etadi. 4. Ajoyib cho'l manzaralari, qum tepalari va dengiz uchrashuviga guvoh bo'lasiz. 5. Mehmondo'stlik va oshxona. Qatar xalqi samimiy mehmondo'stligi va mehmondo'st tabiati bilan mashhur. Siz mahalliy restoran va kafelarda majbus va luqimat kabi an'anaviy Qatar taomlarini tatib ko'rishingiz mumkin. Labbaik Traveler'dan ajoyib sovg'a. Endi bolajonlar Qatarga bepul uchadilar. Sayohat qiling va dunyoning yangi qirralarini biz bilan kashf eting.